Onasini, otasini duosini olib qolganlar hech qachon hayotda kam bo'lmagan va kam bo'lmaydi. Birdan bir duo shu. Haqiqiy do'st bu ota-ona. Agar ota-onani roziligini topsak, keyin jannatga kirasan degan. Ota-onang yo'ling yorituvchi sham, qo'lingda shaming bo'lsa sen uchun ne g'am deydi. Ota-onasini norozi qilib qolib ketganlar hech qachon bir ikki bo'lmaydi. Xotirjam bo'linglar. Bu ota-onang yo seni do'zaxing, yo seni jannating. Gunohlar bor, oxiratga qoladi faqat jazosi. Gunohlar bor, dunyoda ham o'zida oladi. Shundan bittasi ota-onasi yo'q bo'lishlik. Shu xizmatlarni farzandidan ko'rmaguncha dunyodan o'tmaydi. Ota-onani duosini olgan xor bo'lmaydi, shuni yaxshi biling. Bular ko'zlarni quvonchi, qalblarni mevasi. Bulardagi hayotni keyin ko'rasiz nima bo'lishini. Onasini, otasini duosini olib qolganlar hech qachon hayotda kam bo'lmagan va kam bo'lmaydi. Birdan bir duo shu. Haqiqiy do'st bu ota-ona. Agar ota-onani roziligini topsak, keyin jannatga kirasan degan. Ota-onang yo'ling yorituvchi sham, qo'lingda shaming bo'lsa sen uchun ne g'am deydi. Ota-onasini norozi qilib qolib ketganlar hech qachon bir ikki bo'lmaydi. Xotirjam bo'linglar. Bu ota-onang yo seni do'zaxing, yo seni jannating. Gunohlar bor, oxiratga qoladi faqat jazosi. Gunohlar bor, dunyoda ham o'zida oladi. Shundan bittasi ota-onasi yo'q bo'lishlik. Shu xizmatlarni farzandidan ko'rmaguncha dunyodan o'tmaydi. Ota-onani duosini olgan xor bo'lmaydi, shuni yaxshi biling. Bular ko'zlarni quvonchi, qalblarni mevasi. Bulardagi hayotni keyin ko'rasiz nima bo'lishini. Onasini, otasini duosini olib qolganlar hech qachon hayotda kam bo'lmagan va kam bo'lmaydi. Birdan bir duo shu. Haqiqiy do'st bu ota-ona. Agar ota-onani roziligini topsak, keyin jannatga kirasan degan. Ota-onang yo'ling yorituvchi sham, qo'lingda shaming bo'lsa sen uchun ne g'am deydi. Ota-onasini norozi qilib qolib ketganlar hech qachon bir ikki bo'lmaydi. Xotirjam bo'linglar. Bu ota-onang yo seni do'zaxing, yo seni jannating. Gunohlar bor, oxiratga qoladi faqat jazosi. Gunohlar bor, dunyoda ham o'zida oladi. Shundan bittasi ota-onasi yo'q bo'lishlik. Shu xizmatlarni farzandidan ko'rmaguncha dunyodan o'tmaydi. Ota-onani duosini olgan xor bo'lmaydi, shuni yaxshi biling. Bular ko'zlarni quvonchi, qalblarni mevasi. Bulardagi hayotni keyin ko'rasiz nima bo'lishini. Onasini, otasini duosini olib qolganlar hech qachon hayotda kam bo'lmagan va kam bo'lmaydi. Birdan bir duo shu. Haqiqiy do'st bu ota-ona. Agar ota-onani roziligini topsak, keyin jannatga kirasan degan. Ota-onang yo'ling yorituvchi sham, qo'lingda shaming bo'lsa sen uchun ne g'am deydi. Ota-onasini norozi qilib qolib ketganlar hech qachon bir ikki bo'lmaydi. Xotirjam bo'linglar. Bu ota-onang yo seni do'zaxing, yo seni jannating. Gunohlar bor, oxiratga qoladi faqat jazosi. Gunohlar bor, dunyoda ham o'zida oladi. Shundan bittasi ota-onasi yo'q bo'lishlik. Shu xizmatlarni farzandidan ko'rmaguncha dunyodan o'tmaydi. Ota-onani duosini olgan xor bo'lmaydi, shuni yaxshi biling. Bular ko'zlarni quvonchi, qalblarni mevasi. Bulardagi hayotni keyin ko'rasiz nima bo'lishini. Onasini, otasini duosini olib qolganlar hech qachon hayotda kam bo'lmagan va kam bo'lmaydi. Birdan bir duo shu. Haqiqiy do'st bu ota-ona. Agar ota-onani roziligini topsak, keyin jannatga kirasan degan. Ota-onang yo'ling yorituvchi sham, qo'lingda shaming bo'lsa sen uchun ne g'am deydi. Ota-onasini norozi qilib qolib ketganlar hech qachon bir ikki bo'lmaydi. Xotirjam bo'linglar. Bu ota-onang yo seni do'zaxing, yo seni jannating. Gunohlar bor, oxiratga qoladi faqat jazosi. Gunohlar bor, dunyoda ham o'zida oladi. Shundan bittasi ota-onasi yo'q bo'lishlik. Shu xizmatlarni farzandidan ko'rmaguncha dunyodan o'tmaydi. Ota-onani duosini olgan xor bo'lmaydi, shuni yaxshi biling. Bular ko'zlarni quvonchi, qalblarni mevasi. Bulardagi hayotni keyin ko'rasiz nima bo'lishini. Onasini, otasini duosini olib qolganlar hech qachon hayotda kam bo'lmagan va kam bo'lmaydi. Birdan bir duo shu. Haqiqiy do'st bu ota-ona. Agar ota-onani roziligini topsak, keyin jannatga kirasan degan. Ota-onang yo'ling yorituvchi sham, qo'lingda shaming bo'lsa sen uchun ne g'am deydi. Ota-onasini norozi qilib qolib ketganlar hech qachon bir ikki bo'lmaydi. Xotirjam bo'linglar. Bu ota-onang yo seni do'zaxing, yo seni jannating. Gunohlar bor, oxiratga qoladi faqat jazosi. Gunohlar bor, dunyoda ham o'zida oladi. Shundan bittasi ota-onasi yo'q bo'lishlik. Shu xizmatlarni farzandidan ko'rmaguncha dunyodan o'tmaydi. Ota-onani duosini olgan xor bo'lmaydi, shuni yaxshi biling. Bular ko'zlarni quvonchi, qalblarni mevasi. Bulardagi hayotni keyin ko'rasiz nima bo'lishini. Onasini, otasini duosini olib qolganlar hech qachon hayotda kam bo'lmagan va kam bo'lmaydi. Birdan bir duo shu. Haqiqiy do'st bu ota-ona. Agar ota-onani roziligini topsak, keyin jannatga kirasan degan. Ota-onang yo'ling yorituvchi sham, qo'lingda shaming bo'lsa sen uchun ne g'am deydi. Ota-onasini norozi qilib qolib ketganlar hech qachon bir ikki bo'lmaydi. Xotirjam bo'linglar. Bu ota-onang yo seni do'zaxing,
yo sani jannating. Gunohlar bor, oxiratga qoladi faqat jazosi. Gunohlar bor, dunyoda ham o'zida oladi. Shundan bittasi ota-onasi yo'q bo'lishlik. Shu xizmatlarni farzandidan ko'rmaguncha dunyodan o'tmaydi. Ota-onani duosini olgan xor bo'lmaydi, shuni yaxshi biling. Bular ko'zlarini